Keçe keçkurun Moskvada bitti tojik ve bitti arman yigitlerini köçede soyup öldürüp ketişken. Rossiya Moskvada migrantlarga karşı anca ciddi bosimlar boşla yuborgan. Keçkurun köçede yolg'iz yürüyüş juda xavfli bo'lib qolganligi aytilmoqda. IŞİD Moskva ve Sankt-Peterburg'a yangi teraktlar bilan tahdid qildi. Eron ommaviy axborot vositalarida IŞİD Xurosonning targ'ibot tarmog'i Al-Azimga tayanib prezident Putinga tahdid yozilgan plakatlarni tarqatdi. Matnga IŞİD a'zolarini qiynoqlarga solganlarni va so'roq qilishda qo'pol munosabatda bo'lganlarga norozilik belgisi sifatida Rossiya Federatsiyasiga yangi teraktlar rejalashtirilayotgani qayd etilgan. Rossiyada ishlayotgan tojikistonliklar ommaviy ravishda Rossiyadan ketishmoqda. Rossiyada tojiklarga munosabat keskin o'zgardi. Ularga bosim va o'ldirish bilan tahdid ham qilishmoqda. Bugun esa juda ko'plab tojikistonliklar o'z vatanlariga qaytishmoqda. Rossiyaga borish yo'q. Migrantlar uchun Rossiyaga kirish va chiqish noma'lum muddatga taqiqlanishi rejalashtirilayotganligi aytiladi. Do'stlar, videodagi ma'lumotlar haqida o'zingizni fikringizni albatta yozib qoldiring. Like bosib barcha tanishlarga tarqatib qo'yish yoddan chiqmasin. Kanalimizga obuna bo'lib qo'ying.